Mamlakatimizda barcha sohalarda ulkan islohotlar amalga oshirilmoqda. Birgina energetika tizimini oladigan bo'lsak, Shirin shahrida Saudiya Arabiston bilan hamkorlikda yirik issiqlik elektr stansiyasi bunyod etilyapti. Shu bilan birga mazkur hududda energetika kolleji ham o'z faoliyatini olib bormoqda. Mamlakatimizda sanoatlashuv jadal sur'atlarda o'sib bormoqda. Hududlarda qad rostlayotgan yangidan yangi ishlab chiqarish quvvatlari bugungi kunda elektr energiyasiga bo'lgan talabni yanada oshirmoqda. Ana shu maqsadda Shirin shahrida Saudiya Arabistoni bilan hamkorlikda yo'lga qo'yilayotgan Aqua Power kompaniyasi aynan bugungi kunda navbatdagi yangi loyihasini yo'lga qo'ymoqda. Bugungi kunda ushbu issiqlik elektr stansiyasiga malakali kadrlarni yetkazib berish maqsadida Shirin shahrida mana shunday bir muhtasham energetika kolleji barpo etildi. Energetikani rivojlantirish maqsadida Aqua Power kompaniyasi bilan Energetika vazirligi o'rtasida tuzilgan memorandumga asosan ushbu kollejda mutaxassislarni tayyorlash maqsadida mukammal ta'mirlandi. Bugungi kunda demak kollejimiz to'liq Wi-Fi zonada o'quv xonalari, demak, zamonaviy talab asosida jihozlangan 12 ta kasb bo'yicha mutaxassislar tayyorlanyapti. Bundan tashqari, demak, professional ta'limni, demak, 3-chi darajasida 9-chi sinfdan tamomlagan o'quvchilardan 4 ta kasb bo'yicha chuqurlashtirilgan holatda tayyorlash yo'lga qo'yildi. Bunda, demak, 120 nafar bola sinov asosida qabul qilinib, o'quvchilarimiz matematika, fizika, kimyo, axborot texnologiyalari va ingliz tiliga, demak, chuqurlashtirilgan holatda ta'lim olib borilyapti. 120 nafar o'quvchilarimizdan har bittasiga ushbu kompaniya tomonidan planshetlar taqdim etildi. Ushbu Aqua Power kompaniyasining prezidenti tomonidan eng yaxshi o'qituvchimizni umra safariga yo'llanma berilishi o'tdi kompaniya tomonidan va eng yaxshi a'lochi o'quvchimizni ota-onalarini umra safariga shu kompaniya tomonidan yo'llanma berishligi ham, demak, yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari, demak, energetika vazirligi issiqlik elektr stansiyalari aksiyonerlik jamiyati tomonidan a'lochi o'quvchilarimizga qo'shimcha imtiyozli stipendiyalar joriy qilinyapti bugungi kunda. Boshlayotgan bu kabi loyihalar hamda yo'lga qo'yilayotgan bu kabi kollejlar faoliyati umuman xalqimizni turmush farovonligini yanada yaxshilashga, qolaversa yoshlarimizni bandligini ta'minlashga xizmat qiladi.